My name is Optimus Prime. Hem bu yerlik bu yaşanğan bu Hollywood'daki danlıq ertisi emas, lekin danlıq ertislerinin hemisi hürmetlaydigan avaz biriş ertisi. Bir cümle sözüge tayanıp çıkkıl kinoxonlarni zil yükselip alaydigan her kişinin avazını alsan acayip peyzi yürek tegadigan. Belki ma avazlarını hazır alsanlar hiç qıp boldunlar. Whenever you look to the stars, think of one of them as my soul. Endi bu Optimus yeni Osman Türkiye Peter Cullen bilen bir tunuşpaqlik. 1941-yili Kanadada tug'ilgan Peter Cullen balaliq davrda hamda dehqonchilik maydonida akıllarla mushundaq yurgan. Shu vaqtimizda böyle traktorning ovozini har xil do'rab, mashq qilib akslar mushundaq o'ynagan. Taqlidiy ovoz deymiz-ku biz buni, ishlarmi? Endi buning keyingi mushundaq ovoz artisti bo'lish nimasiga bir asos solgan. 1963-yili 22 yoshli Peter Kanada davlatlik teatr sho'yini bitirgan. Orqadan ovoz berish kasbiga rasmiy qadam qo'ygan. Bu e'lon deymiz, yondan bayon deymiz, ish qilib o'zini mashqlantira oladigan karton filmi bu qildigan ishlarning hammasida tashabbuskorlik bilan o'zi kirgan. Har bir kichik rollarga yaxshi tayyorlik qilib qat'iy qilib ovoz bergan. 1984-yilga kelganda 20 yil oddiy mushundaq ovoz berib hech qancha tutilmagan Peter oxiri o'zining hayotidagi bir burilish nuqtasiga qadam qo'ygan. Endi bu yerdagi Peterning o'zining eslab berishicha, bu yerda Optimus'ga Bienshinjinga ovoz berishdan burun aksi Larry o'ziga eng chong bir harakatlantiruvchi kuch bo'lgan. Aksiga hurmat qilib cho'qingan. Larry ilgari Amerika qo'rquq armiya qismining kapitani bo'lgan. U izchil Peterning qalbidagi bir qahramon. Endi bu mashinada deb ovoz o'yiga berishdan burun Larry Peterni chaqirib Peter'dan nim qilib bordiganligini so'ragan vaqtida Peter aksiga bir yuk avtomobilga ovoz berme degan. Shuningdek aksi buni kulib zangli qilgan. Shularni bir turib ketib to'xtatdi, bu ko'chada men o'tgan mashina o'yin qilib ovoz bermayman. Bu degan kino bosh qahramon Lauda haqqoniyatchi bu deb tafsili tushundirgan. Endi bu aks tushunganlikni voy nochga mandaqga. Unda esa sang deb qo'y, sen bir Lauda qanday qilish kerak bir haqqoniyatchi qahramon o'zining qahrimba g'azimba o'zining bir ovoz orqali boshqalarning yuziga tigalarga mundaq qilish kerak ekandan keyin buning qattiq ta'sir qilganchu to'xta demismi kishilar meni ko'rmaydi ovozimni anglaydi ovoz orqali men o'zimni shunday tunchim shularning yuragi tekkidek bir narsa bo'lish kerak deb yaxshi tayyorlik qilgan butkul vujudi bilan xuddi o'zi rasmiy shu Bienshinjindan olib chiqqandek darajadagi hissiyotlar bagajga hammamizning yuragi tekkan. Albatta Yuanshin ben asosini ko'rganlar his qila oladi buni. Ovoz bergan emas. Endi buningki asl ovozi qarsak rasmiy haliqi tog' orasidan zaminni besib bir xil dahshatli kiyotgandek anglandi. Bizda bunday ovoz artistlar bor-ku. Keyingi 39 yilda Karton filmda haqiqiy odam kinolari o'zgarishchan mashinada Matoshavlar bilan o'tirib chiqib 5 qismli qilib Bienshinjinning kinosigacha yana o'yin sabdijangi Cullenning ovozi eng oxiri mush Optimusning Bienshinjinning ayrilmas bir ovoz bo'lib qoldi-ku, buningki bir oloydiligi. Endi bu yerdagi Peterning kuchli kasbiy iqtidori o'zini beg'ishlash ro'yidan qat'iy ayirib qarg'u olmaydi. 2023-yili 82 yoshli Peter aymi ömürlük muvaffaqiyat mukofotiga erishgan. Mukofot taqdim marosimida Hollywoodga butkul olqish ovozi palak ketgan. Bu hamda ekranga chiqib o'z rollamagan bilan ajoyib cho'ng hurmati bor. Endi bu maydon sahnesida sonsizlagan masalalar rasmiy yosh to'kdi. Buning bo'lgan mehr muhabbati, ekranning keyinda turib biz bilan ko'rishgan shundaq bir qahramon, onun buning yashangan 83 yoshga kirganini bilib bundan ayrılıp qalsaq qanday qulabı deydigandek bir istash tuyg'ular albatta singib ketgan. Endi bu Peter aman bir kuni bizda ko'rinmalardan, fanslardan ayrildik. Biroq buning shu bizning yuragimizni titrtirgan bu ajoyib isli ovozi albatta mangu saqlanib qoldi, shunami? Balki mash Bienshinjingningki Yuanshin asli ovozini ko'rganlar kiyimlarini ko'z taz xo'shaqmaydigan bo'lib qolishi mumkin. Hozir bugungi bizning kinochiligimizda bo'layotgan bir muhim masala bu, shunami? Burun televizor ko'rgan vaqtimizda Xinjiang televiziya stansiyasining ovoz berish artistlari ovoz bergan kinolarning asli ovozini ko'rsak ajoyib joyiga tushib ketgan. Xuddi ular aslida Uyg'urchani bildigandek, aslida Uyg'urcha so'zlagandek turayotgan, qin-qini singib ketgan. O klassik asarlar kinolarni demayli, masalan bugungi zamondagi Xalq Grand Prix'si deymiz, Uzuk shoir deymiz, uning kayindan Kartings qaraqsiz deymiz. Hozir ko'rsak yangidan ovoz berganlar bor ekan.
asli Şinjan televiziya stansiyasi ovoz bergani yo'q. Yangisini ko'rsak, ovoz joyiga tushunganlar emas. Hatto tarjimimi ajoyib xato. Nurg'un gaplarni shu mashindalar, avtomatik AI tarjima qiladigan lug'atni tarjima qilib, ovoz bergan artistlarni qarab o'qib biladigan gap. To'xta, mening ism xato bo'lib qolibdi. Chilan Turuk'ni Qizil To'shqan demayli. Onun kendini Hakkirin Presidentlik ayol personajının ismini nima debdi anglagansizlar. 3 tanning berikmisi deb. O'ylab bakinglar, 3 tanning berikmisi deb adam bulamdi. Endi mana yaqinda yaqin selishtirmadan haqiqatan shu vaqtdagi Şinjan televiziya stansiyasidan asli ovoz beradigan artistlarning qanchalik o'zining yuraklarini sarf qilib, qanchalik astoydillik bilan shu rolga cho'kib turib ovoz berganligini his qilyapmiz. Shunami? Endi yaqinda yaqin bizga tunishib ketgan bu dongli ovoz artistlarimizning nurg'unlar pensiyaga chiqdi, yoshinib qoldi, nurg'unlar xizmatda istiqbo berib, boshqa ishlar bilan yuribdi. Shuning bilan endi bu yerdagi bu kino sohasidagi biz yangi kinolarni ko'rgimiz va bo'z Uyg'urcha ko'rgimiz va bazan to'ldirish uchun nurg'un kichik tipdagi film shirkatlari bu yangi chiqqan kinolarni masalan tarjima qilib ovoz verib, qilib bularning ajri bor. Lekin uni bilan selishtirsak, haqiqatan bir selishtirim bo'lib qoldi ekan. Yolg'iz ovozlarning joyiga tushunganligi emas, hissiyotmi joyiga tushungan ba'zi yerda-chu. Ba'zi yerda tarjimaning xatoligi, shuning uchun yaqinda bunday yangi tarjima qildi deganni tarjimasini ko'rgim kelmas bo'lib qoldi mening. Uningdan bunda ovoz bergandan ostidagi Uyg'urcha tarjimachi xati bor. Film asli ovozda bo'g'inni ko'rsa, adam bakarak yaxshi ko'ra oladi. Sizlar mana shunday o'ylamsizlar. Ko'nglimcha bir ko'z qarashinglarni qoldirib qo'yib qo'yinglar. Rahmat.